Assalomu alaykum o'rtoqlar. Bugun men akajonimlarni oldiga keldim. Akajonim suv totgan har bir kun men uchun juda ham og'ir o'tyapti, lekin shunga qaramasdan chidashga harakat qilyapman. Akajonimni qabrlarim. Akajonimni duo qilib qo'yishinglar, ularni haqlariga duo qilib qo'yishinglar, sizlardan iltimos qilib so'rab qolaman. Akajonimlarning ishlari hech qachon to'xtab qolmaydi. Xudo xolisi, bunga yo'l ham qo'ymayman. Buni yaxshi niyatda, yaxshi maqsadda onajonim bilan birgalikda yurg'izamiz. Sizlardan duo qilib qolishinglarni so'rayman. Hammanglardan Alloh rozi bo'lsin.